Salom do'stlar, sizlar bilan bugun yana Playmaster kanalida. Bugungi videomizda biza 30 ta creeper bilan jang qilamiz. Qani go bo'lmasa. O'sha creeperlar ketma-ket portlamoqda. Mana bu yerda 5-6 tasi, hey, ancha ketdi creeperlar ham. Hozir creeper bilan bitta zarbada o'ldiraveramiz. Mana o'zi yarmida ham qolmadi. Manimcha ikkitagina qoldi. Yo boshqalari ham bormi? Ikkavi o'zini o'zi o'ldirdi. Mana yana bitta bor ekan. Uni o'zim o'ldiraman, mana bu yerda yana bor ekan. Agar shu jangda o'lib qolsam, obuna va like bosasizlar. Agar o'lmasam, komment va jo'natasizlar. Voy, yo'q, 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 ana o'lib qoldim. Endi sizlarga aytgan gapim, obuna bo'lib, like bosasizlar. Keyingi videolarda yana nima, qanaqa moblar bilan jang qilay yozib qoldirasizlar. Videomiz joyida tugaydi. Xayr do'stlar, sizlar bilan Playmaster kanali bo'ldi.